Assalomu alaykum futbol ishqibozlari, e'tiboringiz markazda futbolning eng so'nggi yangiliklari bilan Real futbol kanali. Barcelona rahbariyati Setien bilan favqulodda yig'ilish o'tkazdi. Barcelona prezidenti Jose Bartomeu jamoa bosh murabbiyi Kike Setien bilan favqulodda uchrashuv o'tkazdi deb yozadi Diario Sport. Rahbariyat La Liga chempionligi boy berilganiga qaramay murabbiyni qo'llab-quvvatlashda davom etishini bildirgan. Barcelona mavsum so'ngigacha Setienni ishdan bo'shatmoqchi emas. Mutaxassis Chempionlar Ligasining 1/8 finaldan o'rin olgan Napoliga qarshi javob bahsida ham jamoani boshqaradi. Vaziyat Setienning o'zi klubdan ketishini istagandagina o'zgarishi mumkin. Eslatib o'tamiz, kommentariyda yozilgan omad silkasi orqali o'z omadingizni sinab ko'ring. Real Foot sehrli so'zini kiritib, 100 dollargacha bonusga ega bo'ling. Real Football sizga omad tilaydi. Barcelona muxlislari mavsumning eng yaxshi o'yinchisini aniqlashmoqda. Messi 2-chi o'rinda. Marca o'z saytida Barcelonaning mavsumdagi eng yaxshi o'yinchisini aniqlash uchun so'rov o'tkazmoqda. Ovoz berish hali yakunlanmagan bo'lsa-da, uning oraliq natijalari ko'pchilikni hayron qoldirdi. Chunki hozircha eng ko'p ovozni kataloniklardan 28 yoshli darvozaboni Marc Andre ter Stegen to'plagan. Lionel Messi 2-chi o'rinda. Jamoaning 20 yoshli tarbiyalanuvchisi Ricard Puig esa 3-chi bo'lib turibdi. Mavsumni yomon o'tkazgan futbolchilar qatoridan esa Samuel Umtiti, Usmon Dembele va Junior Firpo o'rin olgan. Barcelona prezidentligiga nomzod Barsa, Milan yoki MU taqdirini takrorlash xavf ostida. Barcelona klubi prezidentligiga nomzod Victor Fonting aytishicha, klubda jiddiy o'zgarishlar qilinishi shart. So'nggi yillarda klublar o'rtasidagi raqobat yanada professionallashdi. Angliya Premier Ligasi klublari qay darajada boshqarilayotganligini ko'rib turibsiz. Qolaversa, bir qator davlatlar klublarga egalik qilib, boshqa klublarning imkoniyatini cheklagan paytda ham katta pullarni tikishmoqda. Agarda biz qilishimiz shart bo'lgan ishlarni amalda bajarmasak, Barcelona, Milan yoki Manchester United taqdirini takrorlash xavfi ostida qoladi deya Fontning so'zlarini keltirmoqda BBC. Ma'lumot uchun, Barcelona so'nggi turda Osasunaga mag'lub bo'lgach, Messi jamoa holati va o'yinini tanqid qilgan edi. Klub bu mavsumda chempionlikni qo'lga kiritgan Realdan 7 ochkoga ortda qolmoqda. Le Coupe Nico Kovac Monaco bosh murabbiyi. Monako klubi bosh murabbiy Robert Monero iste'foga chiqarilgach, uning o'rniga ish boshlaydigan yangi murabbiy nomi ma'lum bo'ldi. Fransiyaning Le Coupe nashri tarqatgan xabarga ko'ra, Niko Kovac Monegaslarning yangi murabbiyiga aylanadi. Xorvatiyalik murabbiyning so'nggi klubi Bavariya jamoasi bo'lgan edi. Kovac noyabr oyida Bavariyani tark etgach, hozircha ishsiz edi. Manbani yoshi 48 yoshli mutaxassis bilan muzokaralar muvaffaqiyatli yakunlangan. Klub tez orada bosh murabbiy sifatida rasman tasdiqlanishi kutilmoqda. Ma'lumot uchun, Moreno Monako bosh murabbiy sifatida 7 oy davomida faoliyat olib bordi. Lautaro Manchester City taklifini rad etdi. Inter hujumchisi Lautaro Martinez Manchester City taklifini rad etdi. Bu haqda Italiya matbuoti xabar tarqatdi. Futbolchi uchun kurashda yana Barcelona asosiy da'vogarga aylandi. Eslatib o'tamiz, shaharliklar Lautaroni Sergio Ageroga o'rinbosar sifatida ko'rayotgan edi. Nerazzurrilar Martinez transferidan 90 million euro ishlab olmoqchi. Barcelona Manchester City futbolchisini kuzatmoqda. Barcelona klubi Manchester City yarim himoyasi Bernardo Silva'ni diqqat bilan kuzatmoqda. Bu haqda Leon Sport xabar tarqatdi. Portugaliyalik futbolchi Griezmannning o'rnini egallash kutilmoqda, ammo kataloniklar Antoine'ga yana bir mavsum imkoniyat berishga qaror qildi. Bundan tashqari, Silva'ning transferiga uning Manchester City bilan tuzgan shartnomasi xalal berishi mumkin. Shu bois ko'k anonimliklar Bernardo uchun katta summadan voz kechishiga to'g'ri keladi. Juventus Ronaldo'dan boshqa hech kim qolmaydi. Turinda yangilanish shamoli esa boshladi. Joriy mavsumda A seriya jamoalar tomonidan jiddiy qarshilik sezgan Juventus Italiyadagi gegemonligini tiklash uchun jamoa tarkibini keskin yangilashni boshladi. Hozircha Turin klubi rahbariyati bir necha mavsum to'p surgan Miralem Pjanicni Barselonaga jo'natib, Kataloniyadan Arturni olib keldi. Shuningdek, bosh murabbiy Mauricio Sarri jamoani yoshartirish uchun Gonzalo Higuain, Sami Khedira, Blaise Matuidi, Daniel Rugani, Mattia De Ciglio, Federico Bernardeschi va ijarada yurgan Luca Pellegrini va Cristiano Romero'dan voz kechish haqida xabarlar tarqalgandi. Juventus Ronaldoning hujumdagi sherigi Paulo Dybala bilan shartnomani uzaytirishga harakat qilmoqda.
Bugun sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan futbol yangiliklarimiz shulardan iborat edi. Video qanday bo'lsa like bosishni unutmang, kanalimizga albatta obuna bo'ling. Xayr, salomat bo'ling.